Aka bugun qo'ylarni zo'rini chiqaraman aka. Xudo xohlasa manfaatli video bo'ladi. Videoda oxirigacha ko'rasiz aka. Boshidan ham bittadan like bosib aka. Kommentariyaga o'z fikrlarini qoldirib qo'yasiz aka. Gap yo'q. Muhammad Ro'zi bugun yoraman aka. Narxni vashi arzon qo'raman deyapti-yu akalar. Like'ni mixlab tashlaymiz endi. Like'ni mixladingizmi aka? Mana ena bola qo'ylardan olib ketdi. Naq bolasini olaman deganlar videoga like tirishlatib olasiz. Mixlab qo'yaveringmi like'ni. Xudo aka ancha arzon qilib beraman aka. Tayyor bolaliklarni olib kelib qo'ydim aka. Gap yo'q. Olib chiqaveramiz. Assalomu alaykum hurmatli bozor olami kanali muxlislari, aka-ukalar, YouTube ishqibozlari. Bugun haftaning juma kuni, bugun 16-yanvar 2026-yil. Biz Vodiy Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devot yondamiz. Muhammad Ro'zi ukamizni qo'ralariganmiz. Bir 100 tadan oshiqroq qo'y bor ekan. Asosan bugun ena bolalardan juda ko'p kelibdi. Uje tug'ishni boshlabdi ko'pi. Ertalab tursam aka 2-3 ta tug'ib yuboribdi deyapti. Alloh barakasini bersin. Xudo xolasa qo'rangiz qo'yga to'lsin akalar. Sog'liqlarni zo'ridan kelgan videoni oxirigacha ko'rasiz. Narxi ham qulay bo'ladi. Xudo xolasa. Muhammad Ro'zi. Alaykum. Hayot aka. Yaxshimisiz aka? Hamma aka juma ayyomi bilan tabriklayman. Rahmat. Videoda oxirigacha ko'rasiz aka. Qisqa va lo'nda aka, tushunarli va manfaatli video bo'ladi. Ketkizgan vaqtiga umuman achinmaydi aka. Xudo xohlasa aka videoni yaxshilab ko'rsa aka, bir nimali bo'ladi obunachilaringiz aka. Yo'q. Qo'ylar ko'rsating aka mana. 100 taga yaqin qo'y bormi bugun ham? Ha, bir 150 taga yaqin qo'y bor aka. 150 deb boshga yaqin. Bular hammasi yana bo'ladimi? Hammasi bolali aka. Hammasi bo'ladi. Yakkali. Hammasi bolali. Yakka bolali. Yakka bolali, daladan, yaylovdan qaytgan qo'ylar akalar, bolani mana tuqqan. Xudo xolasa hammasini tayda bolasi bor aka. Hammasini yonida bolasi bo'lar ekan. Qo'chqorligi ham bor, sovlig'i ham bor, hammasidan bor aka. Yosh qanaqa bo'ladi Muhammad? Yoshi aka birinchi, ikkinchi bolalar aka. Bu qarang qo'zilari. Ikkinchi bolalari. Qo'chqorni qanaqasini qo'shgan deganlarga aka mana shuni qo'zilariga ko'rib aka tavsiya qilishaveradi aka. Bu qarang. Bu qarang dummani qarang aka. Qo'zini qarang. Jonivorlar kim olsa ham ozginadan yem, kunjaralarni tirsiladi berib tursa, kunjara qaymoqni nima deydi, sut ko'paytiradi-yu. Ha. Bolalari vashi katta bo'ladi aka. Quvvat bo'ladi aka. Kecha o'zim videolarni qo'ydim, kunjarani qo'shib beraymi desam, yarmi kunjarani olib tashlang debdi, yarmi qo'shing debdi. Yana mosh bering deyishibdi. Rahmat. Rahmat, nima deydi, takliflar uchun o'sha shunchalik ko'ngil burib kommentariya yozgan. Rahmat, juda xursand bo'ldim. Xullas akalar, nechta buni soni? Soni 20 dona aka. 20 dona. 20 dona. Bolalari qo'chqor sog'liq aralashdi endi. Bolalari qo'chqor sog'liq aralash. Qo'chqoridan ham bor sog'liqdan mana. Eng yosh kattasi qanaqa buni Muhammad Ro'zi? Aka ikkinchisiga, birinchisiga. Ha. Ikkinchisiga, birinchisiga ko'rib olib kelganmiz aka. Ko'rib olishaveradimi? Qarisi bo'lsa olmay qo'yishaveradi. Ha. Xudo xohlasa yemoq, ichmoqlariga garantiya. Dala etda turibdi aka. Hiqsori qo'ylar aka, toza kashtan qo'ylar, ko'rib turibsiz. Onalari ham aka, bolalari ham sifatli, hammasi mana. Qo'zilari ham dadil, ular yangi emas aka. Mana. Qo'zilari ham xila ko'zga ko'rinib qol. Mashina qo'zini ham hoji aka 2,5-3 million sotyapti-da. 2 million 8 sotgan ko'rdim. Xuddi mashina. Mana aka. Xudo xohlasa aka 800 ming so'm aka sotishyapti. Bolasini boqadi, onasi bekorga qoladi aka. Qancha deymiz narxini? Muhammad Ro'zi narxini tirs-tirs mana. Ha, qo'zini qarang. Ushamaydi, junidan tortmaydi qo'zini. Bo'ldi, qo'yavering. Muhammad Ro'zi qancha? Narxi aka bitta odam olsa, mana shu 20 tani bitta olsa, Toshkentgacha dastavkasini qilib beraman aka. 6,5 million so'mdan orttirib beraman aka. 6,5 million so'mdan. 6,5 million so'mdan. 62 dan bo'lmaydimi? 63 dan? Yo'q, 62 dan aka o'zi kam. Aka bo'g'ozini ham sotishyapti-da. Men tayyor bolalikni olib kelib qo'ydim aka. 6,5 dan lekin ancha arzon aka. Obunachilaringizga aka tavsiya qilib yuboring. Bitta odam olsa aka maza qiladi. Bu qarang qo'zilar aka. O'tib berasan, axir kam bormi? G'ij-bij qo'zi bo'lyapti aka mana. Bu qarang. Qo'zini o'zini sotishyapti aka 2,5-3 million aka. Mana shunaqa 2,5 dan. Bu qarang, bo'ladi qarang aka. Bo'ladi qarang. Endi go'shiga to'g'ri kelmaydi bu. Bo'lab qo'y qilishsa aka, bu qarang, jonivorlar, bu qarang. Bu qarang. O'tib berasanmi? Telefon qilsa xayri sunnatga o'tib beraman agar o'ptim baraka qilaman desa xayri sunnatga o'tib beraman agar aloqaga chiqsan aka. Akalar muomalaga murosaga yuradigan bola akalar bu sotgan olib kelganmiz bularni aka. Kesada o'tib beriladi akalar, tas o'taveradi xudo xolasa. Lekin xudo xolasa hayot aka, bo'g'oz qo'yni ham olishyapti-da aka. 6,5 million 7 milliondan. To'g'ri gaping. Bo'g'oz tuqqungacha buni xudo xohlasa bolasi qo'y bo'ladi aka. Yoniga kiradi aka. 3 oyda o'ziga yetib oladi aka qo'zilari. Qo'zchalar qarang. 6,5 milliondan xullas xayri bor akalar. Telefon qiling o'tib beradi, aytgani bo'lmaydi. Hech qachon aytganiga sotmagan. Kelasiz, talash, tortishib aka olasiz, xudo xolasa yengil qilib o'tib beradi-da. Ishingiz bitadi xullas. Kelavering, ishingiz bitadi. Qo'y ko'p. 150 ta qo'y bor akalar. Bu taraf ham qo'y serob bitta. Keyingi akalar yana bolalardan yakkalimi bular ham? Aka 9 tami yo 8 tasi bolali aka. Ha, maşallah, yelindi qarang. Soni 15 ta aka, 6 ta 7 ta aka, bugun erta tug'ilganlari. 6-7 ta bo'g'ozi bor, 9 ta 8 ta ena bola bor. Ona bolasi bor aka. Yakka. Yakka. Ha? Yakka. Yoshi qanaqa sog'liqlarni? Yoshi aka birinchisi, ikkinchisiga.
Birinchisi, Hammasi ikkinchisi. birinchisi, ikkinchisi, Hech uchinchisi, to'rtinchisi yo'q ekanda, ha? Yo'q aka. Birinchisiga, ikkinchisiga bo'g'oz sog'liqlar ekan. Bo'g'ozlari ham bugun erta tug'adigan hayot aka. Naqd bo'g'oz. Bu qarang mana shular bo'g'oz aka. Shular tug'adimi? Ha, shular tug'adi aka. Yerini qarang. Jonivor, esalomon tug'asin. Mana yoshlar aka. 4 kishi to'ldiryapti ekan endi. Qo'yg'i suyug'iga aytiladimi yo? Qo'yg'i suyug'i, o'zi qo'yg'i suyug'i olganmiz aka. Ha. Mana mo'qoy ham bugun tug'ibdi aka mana. Qani bolasi? Ichkariga olib kirib qo'ydim. Ha. O'g'li, 1 soat bo'lib tashqi tuqqaniga aka. Qancha bu? Sarqo'y. Aytchi. Hammasini bitta joyga olsa aka, bitta qilib aytaman aka. Ha. Dangal aytaman. Bo'g'ozlari ham shu bir haftaning ichida abag'ida tug'ib bo'ladi aka. Xudo O'sha xolasa. 6 ta 7 ta bo'g'ozi qolgan. Ha. 6 ta qolgan ekan. Ha. 6 ta 7 ta bo'g'oz qolgan, o'shalardan bir haftaning ichida tug'ib bo'ladi. Qo'ylar yirik qo'ylar aka. Hammasi. Mana aka, bugun hozir tug'ilgan. tug'ildi. 1 soatlik qo'zi aka, mana hali qurigan yo'q usti. Qancha ayt narxini? Narxini aka bitta joyga baraka qilaman desa hammasini aka 7 million so'mdan Toshkentgacha dastavkasini 68 dan ketami? 68 dan to'g'ri Tushmaydimi? O'zi 9 ta bolaliksiz ketyapti-ku. Jonivorlarda aka. Qo'ylarni qarang. Endi ichida bunaqa ariq ham bor-da, Muhammad o'zi bunaqa. O'shalarda bolalar. Shunaqalar qancha berasan? Hoji aka mana ashiladi bolalari mana aka mana. Mana akajon, mana. Ha, katta ekanda bolasi, ha? Katta bolalari mana. Mashina bolalari. Bo'ldi. Xayrini o'tdi. Mo'la bo'g'oz aka mana, mo'la bugun mana. Bo'g'ozlar ko'rindi mana. Mana. Mo'la bugun 7 talik bo'g'oz aka. Mana shular, ha? Sariqlar. Bir haftaning ichida o'sha 6 tasi ham tug'ib bo'ladi. Xayriga bir nima o'tib ber. 100 mingdan kam aka, xayri sunnatiga. Qo'zini olib ber, bosib yubormasin. 100 mingdan kam ekan aka. 100 mingdan kamiga o'tib beraman aka. 6 million 900 ming so'mdan shu 15 tasi, 9 ta bolalisi aka. Ha. 6 ta bugun erta tug'ilgan bo'g'ozlar aka. Mana qo'ylar va shu yirik qo'ylar. Ketib shoshilamiz. Mana bo'g'oz qo'ylar lekin. Aka, bitta gapda. Ikkitami uch ariqroq bor ekan, lekin bolalari katta ekanda. Aji ikkitasi. Bo'g'ozlari ham bugun erta tug'adigan. Muqaning hoji aka 8,5 million deyishyapti. Mana shunaqa bo'g'ozlarni ham. Ha. Men 6 million 900 ming so'mdan ona bolalariga qo'shib beraman aka. Oz qolsin, barakali qolsin aka. Olgan odam ham maza qilsin bo'ldi, tamom aka. Mana. Bo'ldi, gap yo'q aka, yasha. Mana. Tishlarni ochib ko'rsatib bering, ichini ochib ko'rsat. Qarang. Qarang, aytigi. Qo'ydi. Ikki tish bo'ldi-da, jonim. Bu qarang endi aka. Qo'yda san. Aka bunaqalar 8,5 qo'yishyapti aka. Men 6 million 900 ming so'mdan bolaliklariga qo'shib beraman aka mana. Bo'ldi. Ona bolalariga. Gap yo'q. Yana akalar 2 tish, 4 tishli sog'liqlar ekan. Xudo xolasa kelib ko'rib olaverasiz. Agar yoshi kattasi olmay qo'yaversin deyishyapti mana. Shu lavziga ishonib olaverasiz aka. Bo'lmasam kelib tishlarni ko'rib oling. Kela olmasangiz, mana shu 3 ta qo'ying yoqdi. Barakasini qilishdan oldin videoda ko'rib oling tishini. Bo'ldi. 4 tish ekan, 2 tish ekanda mana. Mana shular ko'rib oling. Borganda mana shunaqa ko'rib olasiz. Agar tishi 6 ta, 8 ta bo'lib qolsa, olmay qo'yaverasiz. Nechta buni soni? 15 dona aka. 15 bosh. 15 dona, 4 dona kashtani, 11 dona aka sariq variantlar aka. Mallasdan bor ekanda. Sog'liqlarni ko'ring aka. 4 dona emas ekan kashtani, 5 ta ekan. Ha, 5 ta. 5 ta qora bor ekan. Jonivor yo'g'onligini qarang. Bu qarang. 5 ta qora bor ekan bitta mana. 5 ta qora, qolgani sariq malla. Bo'g'oz-a ular nima? Bo'g'oz aka, hammasi bo'g'oz aka. Ular ham bo'g'oz. Bugun ertalik hammasi. Bu qarang, mo'la yelini qarang hayotiga. Narxini qancha qo'yib berasan buni? Narxini arzon qo'yib beraman aka. Bir obunachi olgan qilib oling. 8,5, 9 deyishyapti-ku. Unaqa narxlar yo'q aka. Xudo xolasa. Luboy kanalni ko'rib aka solishtirib, hisobini chiqarib olaversin. Uni qarang, bu sog'liqlar qarang. Bo'ldi, bildim. Qo'ylarni ushab hammasini urintirmaylik deyapman-da aka. Bu qarang, jonivorlar aka. Bu qarang, sog'liqlar aka. Kashtanlarini ham qarang, hayot aka. 100 kilo plus minus deb solib qarang. Jonivor. Narxini bitta odam olgan qilib qo'yib beraman aka. Qancha qo'yib berasan? Qo'yimiz soni ko'p aka. Uni sotganini chiqaraman, bilasiz-ku. Ha. Yengil bo'lsa sotiladi aka. Narxi aka 6 million 600 ming so'mdan Toshkentgacha dastavkasi bor aka. 600 ga. 6,5 dan keyin hech qoplamaydi. Ber 6,5 dan. 66 dan ketdi aka mana. 15 tasi. 6,5 dan ketdi. Hopdi-chi, hopdi. Xo'p, gap yo'q aka. 6,5 dan olsa maza qilsan aka. Duo qilib qo'yadi aka bittadan. 6,5 milliondan bo'g'oz sog'liqlarimiz, xudo xolasa kela olmaydigan aka-ukalarimiz bo'lsa, tishlarini ochib video tashlab berishadi. Yoki bo'lmasam yo'lga tushib qo'ygan bo'lsa, keling. Xudo xolasa qo'y ko'p, tanlab, yoqmagan chiqarib, qolganini olib ketaverasiz. 6,5 milliondan mana katta bo'g'oz variantlari. Bosib olgan joyi aka. Bosorasi hoji aka deydi-yu. Bundan kattasini topa olmadim sizga deydi-yu. Hoji aka ko'pchilik bularni ko'rib aka bolalik deb o'ylashmasin. No bitta tarafi bor aka. Bag'i ham bor aka mana. Yelini katta ekan jonivor. 6 dona aka kak palojnilardan topib berdim aka mana obunachilaringizga.
Ular Qashqasi yosh ekan, Qashqa qo'y. Bugun erta tug'adiganlaridan aka mana. Necha yashar bular? Bular 2 tishdan 6 tishgacha aka. 2 tishdan 6 yashargacha, 6 tishgacha. Ha, yelinni qarang, voy jonivor, ey. Qarang aka, bu qo'ylar qarang aka. Qo'ylar qarang, yelinni qarang. Bo'ldi, qiynama, cho'chitma. Bo'ldi, cho'chitmayman aka. Qancha narxi bularni? Narxini yo'lida qilib beraman aka. O'shida qisqa va lo'nda qilib qo'yaver. Qisqa va lo'nda bir obunachiga oladigan qilib aytaman aka. Narxini aka 6,5 million so'mdan Toshkentgacha dastavkasi bor aka. Lakni bitta bosib qo'yishsin, mana shu joyini eshitib aka. 6,5 million so'mdan Toshkentgacha dastavkasini yetib boradi ekan. Soni 6 dona aka mana shular aka. 6 bosh. Xudo xolasa aka. Yoshi 10 million aka. Qo'chqor beradimi, sog'liq beradimi aka? Nima bersa ham aka mana. Qo'ylar yelinini. Eng asosiy yelin to'lib qolibdi jonim. Bo'ldi. Uni qarang aka. Yelin to'lib Uni qarang. Tirs aka. Jonivor. Chapalaqlar bo'lsin akalar. Endi egizak so'raganlarga akalar, bu yerda egizagi ham bor ekan. Nechtasi egizak buni? Ikkitasi egizak, ikkitasi yakka bolali, hoji aka. Ikkitasi egizak, ikkitasi yakka bolali. Nimaga hammasiga qilib qo'ygansan? Bular aka o'zi egizakchi qo'ydi. Ha. Elif deydi-ku, Elif. Qaysinisi egizaklar? Bitta sariq egizakmi? Ikkala sariq bola shunikimi? Ha. Mana. Buni ham egizak ekan, ha? Bu ham egizakmi, tumorli qo'y mana. Ha, bu buni bolasi ekan mana. Galishten bular, galishten. Bolalari nima? Bollari bitta-bittadan aka. Mana. Qo'chqor sog'liqmi? Buni qarang, dumbani qarang. Qo'chqor sog'liqmi bolalari? Ha, bitta-bittadan ekan uniki ham. Ikkalasiga ham. Nechinchi tug'ish bu qo'ylar, egizaklar? Ikkinchi bolalari aka bular. Ikkinchi bolalari. Temuruskiy degan qo'chqorni qo'zilari aka. Temuruskiy degan qo'chqorni qo'zilari. Qancha bular narxi? Narxi aka to'roviga bitta aytaman aka. To'ralasiz bularni ham bitta ko'rsatib qo'ying aka. Yakkaliklar. Yakkaliklar. Yakkalik lekin 10 taga tatuguli aka. Mana qani qo'zini stoykasini qarang aka. 15 kunlik qo'zini stoykasini qarang aka, hali kindigi ham tushgani yo'q. Buni ikkalasini ham bolasi qo'chqor aka. Bu qo'yimiz afg'on chatish qo'y aka, mana qarang. 90 tepasida bo'y aka. Katta qo'y ekan, juda. Katta qo'y. Katta qo'y, o'ta katta qo'y. Qancha aytchi narxini? Narxini aka to'ralasini bitta joyga olsa bo'ladigan aka. Taqalgan senasi aka, dollarga emas. Oddiy o'zbek so'miga aka 14 million so'mdan olib bortirib beraman Toshkentgacha. 14 million so'mdan, 1000 dollardan ham oshiqroq ekanda. Bo'g'ozligida ham o'zi 1000 dollardan bermaydi bularni, hayot aka. Qo'shaveringlar bo'ldi. Bu qarang, 14 million so'mdan. 14 million so'mdan Toshkentgacha dastavkasi bor. To'ralasini bitta joyga olganga aka, u egizaklar o'zini tanlab oladi. Xayri bormi? Xayri. Yo, o'zi yaxshi aytdim. Bir joyga so'tib dollarga aytmadim, u 2000-3000 dollar deb olishyapti-ku, men narx aytmadim aka. Onalari ham 90 tepasida sog'liqlar aka. Onalari ham, ha. Onalariga ukalari deyman deydi-ku. Shunaqa variantlari aka. Endi ishqibozgarchilik aka. Hali qixta boqmayman. 4 ta boqaman, 4 ga 4 qo'ra qilib zo'rini boqaman deganlarga aka, havasmandi qo'y aka mana. Bular akalar to'qli variantlaridan 4 dona bor ekan, eti ham yaxshi, bo'ybaslari ham, dumbalari ham kelishgan qo'ylar ekan. Qo'nini ham aytib ketaymi bitta? Qo'chqor qo'shilganmi? Yo'q, qo'chqor qo'shilmagan aka. Qo'chqor qo'shilmagan. Qancha bular? Ishqoziga ham qo'y qolaman deganlarga. To'rarasini aka olsa u 6,5 emas, 5,5 dan olib bortirib beraman Toshkentgacha aka. 5,5 milliondan. 5,5 milliondan aka. Bo'lishi-ya? Bo'lishi. 5 million 500 ming so'm. 53 dan bo'lmaydimi? Yo'q aka. 5,5 dan olib bortirib beraman aka. Dollarga ham aytmay. To'ralasi ham mayda qo'zitishda turibdi aka. Ha. To'ralasi ham, ha? Bosib oladigan joyi, dumbalari tikka, to'llari zo'r. Hamma yo'g'i elita aka. Toza kashtan to'qlilar aka. Qo'y quvib olgani eng qizig'i qo'y cholsa ham qulog'iga ham savolavrar ekan. Qulog'igacha butun ekan aka. Ya, haqiqatda qulog'i ham butun ekan, ha? Ya, qo'chqor zo'rini qo'shasiz. Xudo xolasa qochib tug'ib beradi akalar. O'zini doimiylik qo'yib olib qoladi hayot aka. Yo'q. Kelaverasizlar, xullas hammasini o'tib yo'lda qilib aytganiga sotmagan hech kim. Yo'lida qilib tushib arzon qilib beriladi, ha? Xudo xolasa aka uruqqa bitta bor aka, ko'rishadi. Bittadan lakni bosib turibsan aka. Kommentariya kim qatdan kuzatyapti aka? Bitta yozsam o'sha tarafga skidkalar bombasini yog'dirib yuboraman aka. Mana. Kim qatdan kuzatyapti aka? Qaysi viloyatdan kim ko'p kuzatayotgan bo'lsa, o'sha tarafga bonuslar bor aka. Yo'q. Videoda oxirini ko'rishsan aka. Ketdi, davay. Rishton bosamiz. Biz Rishtonga bonuslar qilib yuboramiz o'zim. Rishtondan ko'p olib ketyapti. Zemlaklarimni. Ha. Qani qo'chqor? Olib chiqamiz hozir. Hoji aka, uruqqa aka haqiqiy toza originalni olaman deganlarga mana bir dona olib kelib qo'ydim. Kallani bitta ko'rsating, yaqinroqdan kim qarang. Kalla o'zi bir qo'zi bilan barobar aka, bu qarang. Kallani kattaligini aka. Quloqni qarang aka. Jonivor. Bo'yi qancha buni? Bo'yi aka metr. Razrezni ko'rsatib qo'ying aka. Sal ariqroq ekan, ha? Qo'ydi yurgan aka. Qo'ydi yurgan.
Chista qo'ydi uydan aka. 50 formasi chiroyli ekan. 50 ta 60 ta sog'liqda ichida yurgan aka. Toni ham zo'rda buni aka. Bu oq narsani chiqarib olish ham odam 5 yil, 6 yil harakat qiladi. Kim qarang, tonni toza kashtan qo'chqor aka, qarang. Qancha narxi? Narxini aka u hali 2000, 3000 bas aka. 1000 dollarga Toshkentgacha olib bortirib beraman aka buni. 1000 dollar. Kami 1000 yo'qmi? dollarga. O'zi yo'lida aytyapman aka. Bo'lishimi? Bo'lishi aka. Yoshi qanaqa? 4 o'tyapti aka. Nimchora. Yoqqan bo'lsa telefon qilaverasizlar. Nimchora aka. Nimchora ekan. 4 o'tyapti ekan. Shu akalar, sog' bo'ylar, hamma ishlariga Alloh baraka bersin. Ketkizgan sizga rozi bo'ling.